Hello, I am Irfan. Assalomu I am a alaykum. Pakistani Mening ismim specialist Irfan. working at Men Accord Print kompaniyasida ishlovchi pokistonlik mutaxassisman. So'nggi 8 yil ichida bu kompaniya O'zbekistonda qadoqlash sanoatida juda ishonchli va professional hamkor sifatida tanilgan. Bu yerda zamonaviy texnologiyalardan foydalaniladi. Ular yordamida har qanday buyurtmalar tez, aniq va sifatli bajarish mumkin. Men buni o'zim har kuni kuzatib, nazorat qilib turaman. Eng muhimi, biz ishlayotgan xomashyo va texnikalar dunyoning eng ilg'or mamlakatlaridan olib kelinadi. Masalan, Rossiya, Ispaniya, Turkiya, Xitoy, Koreya, Italiya va yana boshqa davlatlardan. Shuning uchun bu yerda sifat kafolatlangan. Qadoqlar turli sohalar uchun tayyorlanadi: oziq-ovqat, kosmetika, farmatsevtika va sanoat uchun. Har bir mijozga individual yondashuv beriladi. Dizayn ham, texnologik yechim ham alohida ko'riladi. Makis, Akfa, Mega, Hotlanch, Imkon Plus, Dusel va Zizi kabi yirik kompaniyalar biz bilan ishlashadi. Ular Accord Printga ishonadi. Bu yillar davomida shakllangan tizim va doimiy sifat natijasi. Agar siz ham mahsulotingiz uchun ishonchli qadoq izlayotgan bo'lsangiz, Accord Print eng to'g'ri tanlov. So, Accord Print is the right choice.